Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar, obunachilar, shu kanalimizda bütün meyveler, bog'lar, hatto shu o'simliklarga qiziqadigan do'stlarimiz avvalo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, assalomu alaykum, qardosh respublikadagi bizni kuzatib borayotgan turgan mana bog'bonlar, ko'chatchilar, har xil manzarali daraxtlar ishqibozlari, Qirg'izistonliklar, Tojikiston, Qozog'istonlik, Turkiston, Turkmaniston va o'sha musofir o'lkada yurgan o'rtoqlarga bugün bana juda ham chiroyli yangiliklar bor. Mana şu biz O'zbekistonimizda bir 10 yıl bo'ldi ki pavloniya daraxti, ya'ni oltin daraxt, zolotoy derva deyiladi, yoki qizil daraxt deyiladi. Yana do'stimdan eshitdim, alyumin daraxti ham deyilar ekan. Bu daraxt shunaqangi bir bebaho, haqiqiy bir o'zbek bobki, bizning regionimizda juda ham tez katta bo'lar ekan. Issig'imiz ko'p bo'ladi bizda, yozimiz ko'p cho'ziladi. Shuning hisobiga tez katta bo'lar ekan. Va haqiqiy bular buni turi ham turi ko'plar edi. Ko'pida eshitib yuradim, lekin to'g'ri o'sadiganini endi ko'rdim. Masalan, bu Toshkent shaharlarimizga ekildi. Juda ko'p Samarqandlarda, ko'p shaharlarga ekilyapti. Ular manzaralik. Lekin bu hozir biznes uchun mana eng asosiysi mana shu hozir 1 yilligi. Bu yeri necha metr chiqdi hozir? Mana 1 yilda. Qani, mana ko'rib turasizlar mana. Qarang, mana shu. Mana shu nimada ushlab turibdi mana. Mana shu 8,5 metr. 1 yillik. 1 yillik o'sgani mana. Mana endi qarang, mana 1 yillik. Yana buni bargini molga juda ham zo'r oziqa bargini. Bargini quritib beriladimi, ho'lligidami? Quritib bersang bo'ladi, ho'lligidami? Ho'lligidami? Mana endi diametrini qani, 1 yil shu buni bu ko'chatda 1 yilda butab qo'yilgan, 1 yil yangi chiqqani, mana tagini qarang, diametrini o'lching. Santimetre. 40 santimetre. 1 yılda şu, bu judayam bir mucize hakiki, sihirli. Kesilip, işte kesip koyulgan taydan. Bana 1 yılda şunçalik katta bo'lgan. Taydan çıkanı. Bunu kesilerde doğumlu kesil, yana ısıp çıkıyordu. Onda da turuyordu töngege. Bana şimdi beretin diametrini ölçeyin ki. 30 diyorum. Mana endi bu o'sha buni ham mana necha yildan beri do'stim shug'ullanasiz. Sortlar qanaqa sorti buni? Assalomu alaykum avvalo, hurmatli kuzatuvchilar, obunachilar. Xo'p, bizda O'zbekistonda yangi kirib kelgan bizneslardan biri bu. Biz bu biznes bilan 5 yildan beri shug'ullanamiz. Bu bizdagi sort eng oxirgi yaratilgan sort, FTS sorti. Xudo xolasa, kattaroqlari ham bor, kelinga ochib ko'rsatamiz uni ham. Buni agrotexnikalari hamma yog'ini o'rgatiladi. Bizda buni ko'chatlari bor. Xo'p, 1 yil ekiladi niholini, 2 yillik ko'chatini kesib tashlanadi. Kesib tashlangandan keyin bu yaxshi ishlov berib, vaqtida suvini berilsa, xudo xolasa mana shunaqa 7-8-9 metrgacha o'sadi xudo xolasa. 1 yilda. 1 yilda. Katta gektarlarga xo'p, 4ga 2 sxemada ekiladi xudo xolasa. 4-2 sxemada kelsa 1250 da ko'chatlar 1 gektarga. 1 gektarga. 4 yil 5 yilda yetiladi. Ha. Yo, 4 yilda to'sin bo'ladi. 5-6 yilda shu katta bir quloqli arraga solib tilib chiqadigan daraxt bo'ladi. Tayyor material bo'ladi. Ya'ni dollarga aylanadi. Ha. Buni hozir kunda juda sifatli mebelbop yog'och beradi. Ha. Bu nimamiz? Xo'p. Buni kubasi o'zimizni sasnali rossiyski sasnadan ko'ra cha qimmat raqam yuradi. Qancha? Sababi $500. $500 bir kubasi. Ha, o'zi jahon bozorida xo'p $200 $800 baholanadi. Uni sifatiga qarab turib. Sifatiga qarab. Ha, endi sifat past, lekin bu eng sifatli beradigan yog'och beradigan sorti va o'sha eng tekiz o'sadigan, tez semiradigan, yog'on bo'ladigan sorti bu. Ha, TF FTY bu FTY 3 taraflama gibrid bo'lib, oxirgi yaratilgan Xitoyliklar, Xitoylik olimlar tomonidan yaratilgan 3ta yovvoyi Fortuna, Tamentoza, Elengata sortidan chashtirib chiqarilgan gibrid nav bu. Ha, shuni oxirgi eng kerakli navi. Ha, shu. Xudo xolasa, 1 yillik ko'chatlarimiz ham bor, o'sha 1 yillik ko'chatlarimiz bu 1 yillik ko'chatni o'tgan yil ekilganda, erta bahorda kesib tashlangan, bahorda kesib tashlangandan 1-aprelda kesib tashlangan, aprelda 1-apreldan mana shu kungacha o'sgan holat shu. Aprel, may, iyun, iyul, avgust, sentyabr. 6 oyda shunchalik bo'ldi. 6 oyda shunchalik bo'ldi.
Şunaqa. Endi bunu hozir nariga 2 yilligi bor ekan-da yonida u. Aha. 2 yilligi ana u ham bu yer nima bo'lib qoldi? To'sim qilib foydalansa bo'laverar ekan. Ko'rsating mana. Mana ha. Yana mana. 2 yilligi mana. 2 yil bo'pti shungading. Bu bir tayyor material olsa bo'laverar ekan-da. Ha, tepani 4 yilda bemalol to'sim. Mana shuni ham hozir mana shunaqalarni to'singa ham tashlashyapti hozir. Shuni. Buni to'singa tashlash xayr. Tayyor material. Buni agar katta qilib o'sha bir quloqli daraxt qilib kesib material qilib sotilsa, mebelga o'sha hunarmandchilikni hamma sohasiga, qurilish sohalariga bemalol kubaga hisoblab yaxshigina pulga sotsa bo'ladi. Yana tayidan chiqaveradi. Yana tayidan chiqaveradi. 6-7 martagacha tayidan chiqaveradi bemalol. Ha. Teragi o'sha. 6-7 marta chiqadigan bo'lsa 30 yilgacha eng kamida minimum 30 yilgacha sizga hosil beraveradi. Buni agar nima qilinmasa, kesilmasa 100 yilgacha ham umr ko'raveradi bu. Ko'raverar ekan. Ha. Har tomonlama o'zbekbob daraxt ekan. Shunaqa, mana. Diametrini o'lchang mana. Aylanadi, nima? Ha, mana tay. 60 ham deng, 61. 60 mana bizga bela qo'yinglar, 60. İkinci yili 60. Ha. Tepasi 2 yil, tagi 3 yil hisobda. Tagi 3-chi yil, ha. Buni oldin o'sha tomirni o'rnashtirib olinadi-da, Birinchi yili. Ha. Birinchi yili o'rnashtirib olinadi, ikkinchi yili, uchinchi yili, ha, ikkinchi yili bo'yiga o'stirib olinadi. Ha. Kesgandan keyin bo'yiga o'stirib olinadi, keyingi yildan uje o tepasidan ozgina shoxini qo'yiladi, shoxlaydi. Semiraveradi. Keyin shoxi, shox kerak bunga. Nimagaki bu shoxlarida bargi bo'ladi, bargi orqali bu semiradi bu. Ana, ha, buni ham ko'pchilik bilmaydi. Ha, bilmaydi-da buni. Ha, agrotexnikasi bor ekan. Agrotexnikalari bor buni, o'zini nimalari bor. O'shalarni hammasini bizdan nima bo'lsa o'rgatamiz. Hozir bir yillik ko'chatlarimiz ham bor, borib ko'rsatamiz. Keyin bu materialdan yasagan niqalarimiz bor. Materiallar ko'ramiz. Materiallari bor. Bo'ldi, bo'ldi. Materiallari bundan juda toza, bebutar deydi. Shunaqangi material chiqadi bizda. Butag'i yo'q, material chiqadi. Sasnaga o'xshabding. Sasnada bo'ladi butag'i. Sasnani butag'siz, ha. Sasnani butag'siz ham shunaqa 400-500 dollarga borib qolsa kerak. Bu ham shunaqa bebutag' sasnani nimasidan bemalol maqsa bo'ladi. Bunga kasallik tushmaydi, shira. Ha, bunga unaqangi shira tushmaydi. Bunga qurt ham tushmaydi teraklarga o'xshab. Ha, eng yaxshi maqsad shu ekan. Buni tanasida tanin degan moddasi bor, qurt yeyolmaydi. Ana. Qurt yeyolmaydi shu. O'shaning uchun mashinadan ekilsa juda zo'r narsa chiqdi hozir. Normalni nima bo'lyapti? O'syapti hozir bizning sharoitda. Ha, bo'ldi, ko'chatda xohlagancha bor, baholasa. Bor, zakatlar onlar. Mana endi shu tepasiga men hayron bo'ldim-da, mana ana shu tepasidagi shoxlari bu rachit semirtirib berar ekan. Tepasida mana shu 1 2 3 4 5 6 7 8 ta 9 ta pindik qolinar ekan. 1.5 metr. Ha, rachit u lekin o'sha nimani semirtirib berar ekan. Daraxt semirtirib berar ekan mana. Bunga qurt tushmas ekan mana. Hozir buni ko'rib turib, xuddi bir haligi o'rmonlarda yurgandek his qildik mana. Ozgina joyda ham shunchalik daromad olsa bo'lar ekan mana. To'g'rilig'ini qarang. Ajoyib. Mana barglari barki tayyor oziqa. Ha, bu o'sha original to'rtida bu. Bayrining kattaligini ko'ring mana. Ha, bemalol yong'irda 1 metrgacha yetaveradi-da mana. O'lchaymi, qarang chi. Barkini o'lchaymiz. 88. 88. 88. Yana. Ha, mana. Undan qat ham 80 ekan. Ana. 1 metrgacha boradi-da diametri bari. Bemalol buni mol qo'y yeb. Ha. Chorvachilikda oziqa hisoblanadi bari. Ham oziqa. Ha. Ha, bitta hovliga qilib qo'ysangiz ham mol ham qo'y boqasang ham daraxt biznes zo'r ekan-da. Buni katta asosan katta gektarlarga ekilsa juda yaxshi daromad olsa bo'ladi. Katta gektarlarga 1 gektarga necha ketadingiz? Xo'p, 1 gektarga 4 2 sxemada ekilganda 1250 ta. 1250 ta. 6 yil kutsading? Yo, uni 2 metr oralig'ini 4 yilda to'singa kesib oladi. Kesib oladi. 4 ga 4 qoladi. 4 ga 4 sxemada qolsa, 625 ta uchun to'sin daromadga kirsa 4 yilda. Ha. Xo'p, kam 300 ming 400 mingdan sotsa ham uni? Bittasini. Bittasini. Hmm. U normal pul qoladi. 625 tasi 6-7 yilligiga qolsa agar kamida 200 dollardan sotaveradi. Ana pul ko'paytiraveradi uni bir-biriga. Bir quloqli daraxt bo'lsa, xudo xolasa 200 dollardan sotsangiz ham 600 tasini hisoblaganingizdan 120 ming dollar pul bo'ladi. Ana.
Ana pul. 1 gektar. Suvda yaxshi, o'rtacha holatda suvda? Ha, suvda, ha, ja ortiqcha namlik emas. O'rtacha. Ha, eflasa daraxt katta bo'lgandan keyin namlikni o'zi saqlab, uncha sug'armasa ham kerak zinasi. Ha, daraxt tomirlari ancha kengaygandan keyin o'zi suvni topib kelib, o'zi nima qilaveradi. Asosan 1-2 yiliga yaxshilab parvarish qilib turish kerak. Tepaga chiqarib olsa bo'ldi. Bo'yini shunaqangi baland qilib olib, mana shu holatda mana kattalar katta ko'rsatdi-ku, shunaqangi holatga kelib olgandan keyin ketaveradi keyin. Keyin o'zi semir yilma-yil semirib ketaveradi, xudo xolasa. Ha, zo'r narsa ekan. O'rtoqlar, hozir o'lchab ko'ramadi, 1 yillik qancha o'sganini faktichisiga metr tashlang. Mana o'lchov yog'och qildik, mana. Mana o'lchadik. Necha chiqyapti endi? Xo'p. 8-15. 8-15 mana 8. Ana 15 endi. O'lchovni tashlaymiz tepaga mana. Bu yerda hech qanaqa bir undaqa yo'q, fonograma bor narsa, bor haqiqat. Bismillahir rohmanir rohim. Qani? Mana endi o'lchovimizdan bor, buni qarang. 1 yilda o'sha buni ko'rsatganimiz yaxshi. Chunki ko'p savollar berishadi. Mana endi qarang. Mana endi bundanroqdan 3 ko'rinadi. Ha, mana endi buni qarang. Mana o, mana 3. Yetdim 3. Ha, bu moral otib yetmay ham qopdi. 8.5 ga borib taqqatdi. Orqalardan olsangiz-chi. Haqiqatda ko'rinadi. Mana o'rtoqlar o'lchovda tashadik, haqiqatda ham. Yarim metr yana qo'shsa bo'laverar ekan. 8.5 metr mana o'lchovimiz. Bor narsa mana 1 yillik haqiqiy o'lchab ko'rdik. Hali og'izda aytgan boshqa, lekin o'lchab ko'rgan boshqa. Mana o'lchadik 8.5 metr. Mana buni ham ko'rsatdik. Yonidagini o'lchaymiz mana. Yonidagi mana o'lchovimiz ketdi mana. Bu 8 metr ekan bu mana. Bu 8 metr ekan. Yo, nariga balat ekan. 8.5 metrga bordi. Bu 8 metr ekan mana. O. Mana o'rtoqlar. Mana shu bizi bor haqiqiy daraxtlarimiz. Bular endi bu 4.5 oylik ko'chada bular. Ha, bular shunaqa. Bular qachon kelgan do'stim? Bular iyunning boshida kelgan. Ana. Ha. İyun, iyul, avgust, sentyabr. Kichkina hali tuvachadagi nihol deydi. O'sha niholini ekib mana shunga ko'chat qilib. Tuvaydan olib ekilgan. Ha. Mana shulari sotiladi. 4.5 oy, 5 oylikda endi pashta. Ha. Tuvayda qishdan chiqqan tuvaydagini ekilgan shekil. Yo'q, qishdan chiqmagan. Uni bahorda, fevralda uni qalamchasidan tayyorlagan. Chikalagidan qilinadi. Ha, tiplisalarda uni tuvachaga biogumusga tayyorlab. Ha. O'sha tayyorlab. Apreldan u uje nimaga ekiladi? Yerga ekiladi. Yerga ekiladi. Yerga biz aprel, may uje zakaz olib, zakazlarni chiqarib, keyin u zakazlar ortgandan keyin biz o'zimiz ekamiz. Ha. Keyin ularni shunaqangi 1 yillik ko'chat qilib sotamiz. Sotilaveradi. Mana bular zo'r juda katta bo'lib ketsiz, juda ekkan odam ham mazza qilar ekan-da bo'lmasa buni. O'sha aprelda ekkanlarimiz 5-6 metrgacha klendlar masalan o'sgan. O'sgan, ha. Aprelda, aprel maylarda ekilsa o'sha suvni vaqtida agrotexnik vaqtida to'g'ri qo'llanilsa, xudo xolasa, shu 5-6 metrgacha o'saveradi ular. Ketaveradi, ha. Keyingi yilga uni kesib olsa, kesib oladi-da o'zi 1 yil o'rnashtirib olgandan keyin. Keyingi yil kesiladi. Keyingi yil 2-chi yilga kesiladi. Kesilganini o'rnidan chiqqan 2-chi yilga bahordan kesiladi. Hozirga o'xshab 8 metrga ketaveradi. Hozirga ko'ring. 8-9 metrgacha ketaveradi. Ha, mana buni qarang. Hozir bu razmeri yarimga 60, 60ga 50. Shunaqa, shunaqa. Ha, mana qoyil, mana endi o'rtoqlar o'rmonga o'xshaydi mana. Kinoda kim ko'rgan bunaqa o'rmonlarni mana ichida. Oho, salqinligini qarang buni ichini. He, qoyil. Ana. Mana o'rtoqlar ko'chat sifatiga garantiya, hech qanday muammosi yo'q mana. Ana, bular barglari olib uxaj nima qilinar ekanda bunga? Agrotexnik. Bular barg o'zi to'kilgan bular. Ha, bu o'zi to'kiladi salqinda. Ho, oradalik uchun. Salqinlik uchun. To'kilgan. O'ti tozalab turiladi. Bu sovuq tushsa bu hammasi barglarini to'kadi. И o'sha mana shu stolda o'zi qoladi. Shundaycha nima ko'chirib beriladi. Keyin bahorga ko'chirib beriladi. Bahor emas, mana shu kech kuzda noyabrda. Noyabrdan boshlaymiz ekanda sezonda. Noyabrdan boshlanadi. Noyabrdan boshlanadi. Yer muzlanguncha kelaveradi. Ha ha ha. Yer muzlamasa dekabrda, yanvarda kelsa ham bo'laveradi. Ey rahmat. Erta bahor o'sha mart oxiri aprelgacha ekiladi bu ko'chatlar. Ha. Asosan noyabr, kechkuz va erta bahor, fevral, martlarda ekiladi. Ha ha. Xudo xolasa yaxshi qaraladi. Agrotexnika yaxshi qo'llanilsa o'sha 5-6 metr, 7 metrgacha o'saveradi bular ham.
Ya zor cüda cüda. Çıraylık bana ortalar. Bana kim gel? Pablo ne ya köçeleri kere basa bir molar garantiyası var. Sorta cevap verdi. Garantiyası bile. Hem de o şey agrar teknikine örgüt işledi. Bana o adır kim de 10 sotu yeri basa eğer şunu akıp koysa bir molar bol olurken. Bu adır köçeleri yazmıyor. Siz ikken de o şey ikkige ikkige tor. İkkige tor kılı ikili olurken. O şey 10 sotu 20 sotu cevap İkiye iki eksen böyle orada. Böyle orada. Ha, ki onu işte 3-4 yılda oralat oladı. Orasını apta yadı. Ha, oladı. Mesela tosun bol ya strapli bol bolsa hani yerden önümlü faydalanırdı. Kit orada ha. Ha, onu türge türge ki alıp kaçan onu katta kalıp kesem ben de bir yürüme etti. Vakit ekonom bula. Tez katta bula. Vakit otarı. Yerden önümlü tezra faydalanır. Ha zor. Gap yok. Hürmetli ortaklar, bana şimdi hazır yana bir acayip. Bana bu dostumuz o da ham nahollar tayyorlaydi ve o da şu materyal qilib mebel. Mana şu nimadan bo'lgan mebel. Qaysi qani shu sovrini o'zingiz yasagansiz? Shu mebeldan bo'lgan. Yo o'zingiz qilgan zakaz qilgan. Ha, ustalarga qildirganmiz. Biz o'sha 5 yillik daraxtni kesib kelib, mana shu yog'ochga mana shunaqangi o'zimizga ihtiyojimizga sovr yasadik. Mana shu. Ha. Chiroyli chiqargan-da materiali. Ha, chiroyli mana ishlov. Tanasi mana. Ishlov. Silolangani nas laksi bir zavod skoylamaga o'xshaydi. Qarang, ana material chiroyliligini. Mana bunisi laksi qilgan, bez svetni laksi qilgan. Shular shu pavlona shu daraxtidan bo'lgan hozir. Ha, mana shu qirmalari ham. Ha, faqat nimasiga issasini qo'yilgan xolos. Poliga issasini qo'yganmiz. Poliga. Bu ikkita qilganda o'sha nisiga yetmay qolmasin deb. Qolgani joyi mashlar shu nimadan bo'lgan. Ha, yog'ochi mana shunaqangi chiroyli bo'ladi mana gullari o'zini. O'zini guli bilan chiqar ekan, qarang. O'zini gullari. Mana gullari. Ana o'rtaqlar, pavlonaning eng zo'ri. Gulini qarang, bu zavodda ham buni qila olmaydi. Bu ha, agar naqa berilsa, yana ham ochiladi bu. Ishlov bersading, lak bersa. Lak berilsa mana bittamda yurug'i mana laklari, nimalari, gullari. Ajoyib. Mana shu. Bu necha yilligidan? 3 yil, 4 yilligidan qilingandir-da? 5 yilligidan qilingan. 5 yilligidan, ha. Buni ishlov berilmagan mana. Bu endi ishlov berilmagan. Ishlov berilmagani 5 yılda şunçalı semirgenli. Bundan hem semizdi. Ana. Ana. Yoğacını bana. Sınavdan görür ana. Ha, sınmıydı değil mi? Bak o var. Sınmıydı ha. Hani mor diyorlar. Bunun ziçliği cüde artık. Ziçliği artık. Ha, ziçliği yakşı. Şunu hesabı gel, mebel zor çıkardı. Bak o var mebel çıkardı. Evet. Ana ortalar. Hani bu köçetler ha bu bana. Nihollari. Nihollari yangisi. Bu urug'dan chiqqan, bu ham chikalak. Bu qalamchadan. Qalamchadan. Ha, qalamchadan tayyorlab beriladi. Bahorda aprel maylardan ekiladi, xudo xolasi. Ekilaveradi. Zakaz olinadi. Bemalol. Ha, ertaroq zakaz berganlarga skitka berilaveradi. Skitkasi bor. Skitka bilan nima qilib beramiz? Ko'p olganga kelishilaveradi. Ha, kelishilaveradi. Hurmatli o'rtalar, mana o'sha 2 yıllık daraxtını gördük, 3 yıllığını gördük bana o şey pitovnikdeki o şey yenge nahollarını gördük. Hakikaten bu var hakikat ortalama. Bana o şey telefon numaralarını koyamız, haberlaşıp benim ona köçetlerde de katkılı uğraştık. Çünkü olur bana oktyabr olsa, oktyabr, noyabrdan başlanan sezonu, noyabrdan 20 günlerden başlayalım. Külde ikilgene yakış olmaşladı. Bahar geçe, kışı bile onlaş olardı. Bana şunun için, bana o şey kim Aliga bunu kimdir o'ylashi mumkin da uni ko'rmagan odam nimjon deyish mumkin. Mana qalinligi zichligi ortiq ekan. Mana shundan bo'lgan material. Mana o'zimizda tabiiy bu eng qimmatbaho mebelchilarga o'sha jahon bo'yicha juda ham eng qimmatbaho material. Hammani silliqligini qarang, mayinligini. Bir andal qilingan hozir. Ha, dandalanganda o'zi zilillab qo'ydi. Xuddi nimaga o'xshaydi? Ishlov berganga o'xshaydi, xuddi. Qarang mana. Shuning uchun o'rtalar Maladesni bosinglar, kommentariyalarni kutamiz. Ko'chatlarda xolagajiga dastavka O'zbekiston regionimiz bo'yicha dastavka Qirg'izistonliklar bor. Bemalol hozir chegaralarga borib keldik. Ko'chatlar o'tyapti. Tojikistonlarga ham chegarachilarimizga rahmat. Oldingidan ancha yengillabdi. Mana Qirg'izistonga borib keldik va Qirg'izistondan kelib bizdan nihollar olib ketishdi. O'zimiz olvardik. Bir oldin biz garantiya bermadik, olib ketishiga o'zingiz bilasiz dedi, lekin borib ko'zimiz bilan ko'rdik. Chegaralardan bemalol shu 100 tami 200 tami o'tkazyapti. Bu juda ham bir yaxshilik alomati. Dehqonchiligimiz rivojlanadi, bordi keldimiz ko'payadi. Shuning uchun
Kırgızistan, Kazakistan, Tacikistan'da dostlarımızdan bemalol gelip görüp, gözümden görüp, şanı zekat ya destekleri kilişli uğradı. Sağ boylar, salamat boylar, küzat boriler, yangi kirip ki geldiler, yangi babalar bosya. Bana benim odum kızı kıpardım. Hazır hayalim selamını gerdeş yapmanı, hayalim hazır cüye topu yapmanı. Halan cüye iki de hazır ki bir 20 metrenle iki buldum hazır yüge, cüye toptum. Bakın ki cüyeler barıttı, hazır barıp köçürüp, elbette köşerdi barımı, şu cüye top koydum ben. Şunçeden beri, şunu ekip koymak anlamda. Ana biznes, naka, en asasiydi keserli düşmesek, şirat düşmesek. Terekke şirat düşüyordu, tolga şirat düşüyordu. Erçegeye mağaza şirat düşüyordu hatta. Lekin bunu uşa, siz etken içindeki odunun maddesi şirat düşürmesek. Sağ boylar, salamat boylar, yakışık günlerde görüşeydik. Bizi kim körüp durgan olsa Allah razı olsun. Musabirdeki dostlarımız, canları aman bolip gelip elbette. Bana en abdi, bana uşa 20 saatlik, 10 saatlik yeriz olsa. Ne haline ekip koysayız, o da bolarken siz su berekseken falan. O da berlerde olmaz, sinirde. O da evi asanlarsa. Göğün diyen yakış görüyordu mu? Göğün, para, çelme, nurini yakış görüyordu. Aslında tora uyan bittenlerse. Biz de göğün deydi, çelme deydi, nuri deydi, para deydi. Şunun için, ben de yoktu, hazır et yapmam ki, hazır cöy aktarıp, hayalimde iki yapmam, üde ucu, köp cöylerken. Yanımda komite vardı, iki hem ekip taşıyım ben, cöyler vardı. Sağ boylar, salamat boylar, yakış günlerde görüşelim.